KMK jamoasi zaxira o'rindig'i namoyish etildi. Jamoalar 30 marta to'qnash kelgan va hozir Bunyodkor hisobni ochmoqda. Uzoqdan yo'llangan zarba. Shohrux Abdurrahmonov o'zining ajoyib zarbasi bilan qaldirg'ochlarni hisobda oldinga olib chiqmoqda. Vaziyatni takroran tomosha qilamiz. Oybek Rustamov kech qoldi. Raqibni yopa olmadi. Botirali Ergashevda ham xato bor. Pasni esa Jasurbek Hakimov amalga oshirgan ekan. Qanday zarba? Juda ham mukammal zarba. Va 0-1. Zo'r futbolchi deb aytib o'tgandim mana shu yigitni. Sharhimiz avvalida.